Yaxshi, o'zingizlarni raqsga taklif qilamiz. O'zbekiston Respublikasi xalq baxshisi, marhum san'atkor, chiroqchini faxri bo'lgan Shomurod Baxshi Tog'ayevni eng sevimli shogirdlaridan, jiyanlaridan biri, chiroqchilik o'g'lon, Nihol davlat mukofoti sovrindori Ahror Baxshi Qo'shmatovni taklif qilamiz. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, mehmonlar, xonadon egalariga to'ylarim muborak bo'lsin deymiz. Bir maydon qo'shiq aytish bizdan, mazza qilib o'ynash eshitish sizlardan. Maydon mag'on. Hey, oynayman degan akalar, xolalar, shoh-shohiga beramiz, navbat.